Xo'p, Azim aka, mana bir necha kunlardan beri bizni paralimpiyachilarimiz o'sha Braziliyada, Rio de Janeiro'da musobaqada qatnashyapti, ko'rsatmasiga. Bundan oldingi olimpiadada barcha yigitlarimiz o'lish medal olib kelishdi. O'ylaymizki, bu galgi paralimpiadada bizni vatandoshlarimiz, bizni sportchilarimiz undan-da zo'r muvaffaqiyatga erishadigan umidamiz bormi aka? Albatta. Hammamiz, butun O'zbekiston sizlarga yigitlar, yigit-qizlar sizlarga umid bilan qarab o'tiramiz, umid bilan tomosha qilyapmiz. Xudo xohlasa O'zbekistonni bayrog'ini parolda ko'tarib, yurtimiz uchun, vatanimiz uchun sha'niga juda chiroyli niyatlar bildirib, yaxshi bir omad tilab sizlarga ana shu bayroqni ko'tarib, zo'r bo'lib g'alaba qozonib kelishingiz kerak. G'alaba bu hozir ham gap emas. G'alaba bo'lishi kerak, bolalar, yigitlar, qizlar. Umidim sizlardan. Biz ham borib vaqtimiz yo'q, ish ko'p, ish ko'p. Lekin biz ham borishimiz xohishimiz bor edi. Nega olib ketmadinglar? Olib ketganda borardik. Nazmigina borib, sizlar bilan o'tirib, mazza qilib, bular bilan diydorlashib, lekin bizga hamon bizni qalbimizda sizlar, vujudimizda sizlarga hammaga yurishcha aytganda baliyat qilamiz. Baliyat biz tilakdoshimizki omad tilaymiz hammaga. Ko'rmasmi? Albatta. Yigitlarimiz, qizlarimizga hammasi O'zbekistoniga omad. Ey bolalar, yigitlar. Yurtimiz, Ey O'zbekiston. O'shashi yo'q. Omad tilaymiz, omad tilaymiz.